Assalomu alaykum. O'tgan hafta Turkiya'daki o'zbekistonliklar soxta pasport mojarosi bois tilga tushdi. Britaniyada chiqadigan Guardian nashrining yozishicha, O'zbekiston vatandoshi yuritadigan soxta pasport tarmog'ining asosiy mijozlari IŞİD jangarilaridir. İslomiy davlat terrorchilik tashkiloti a'zolari Turkiya'daki o'zbek yasab beradigan soxta pasportlar bilan uchinchi davlatlar, jumladan Yevropa va AQShga safar qilmoqda. Guardian nashrining 31-yanvar kuni e'lon qilgan surishtiruvida yozilishicha, soxta pasport biznesini yo'lga qo'ygan o'zbekistonlik turli mamlakatlarning yuqori sifatli qalbaki pasportlarini juda katta pulga, ya'ni 15 ming dollargacha sotmoqda. Britaniya nashri Suriya chegarasini noqonuniy kesib o'tgan shaxslar Turkiyaning Istanbul aeroporti orqali xorij mamlakatlariga yetib olgan kamida 10 ta holatni aniqlagan. Britan nashri soxta pasport biznesi bilan shug'ullanayotgan o'zbekning shaxsini ochiqlamagan. Ozodlik mazkur surishtiruv e'lon qilingach O'zbekistonning Turkiyadagi elchixonasiga bog'landi. Biroq hozircha elchixonadan bu borada biron munosabat yoki ma'lumot olishning imkoni bo'lmadi. Britaniyalik jurnalistlarga ko'ra, o'zbek pasport frush Telegramda Istanbul Global Consulting nomli kanal ochib, o'z mijozlari bilan internet orqali muloqot qilishni yo'lga qo'ygan. Nashr jurnalistlari o'zbek tadbirkori bilan bog'lanib, o'zini mijoz sifatida tanishtirib, u bilan suhbatlashgan. Britaniyada yashayotgan o'zbekistonlik jurnalist Shohida Yoqub 2006-yilda soxta pasportlar bo'yicha o'tkazgan jurnalistik surishtiruvi Yevropa parlamentidagi muhokamalarga sabab bo'lgandi. Это будет паспорт латвийский. Просто мы выбираем где-то, ну, скажем так, из какого-то села подальше, чтобы он был не выездной. А будет на мне? Нет, фотография будет ваша. Shohida o'zining men va mening soxta pasportlarim deb nomlangan hujjatli filmini tayyorlash jarayonida Buyuk Britaniya chegarasini 2 marta qalbaki pasport bilan kesib o'tishga muvaffaq bo'lgan. Can I go? Of course you can. I'm not arrested anymore. You never were arrested. Okay, thank you very much. Have a nice day. Thank you. Shohida Yoqub ozodlik bilan suhbatda Turkiyadagi o'zbekistonliklarning soxta pasport biznesi haqidagi ma'lumotlarni ham o'rganganligini aytadi. Avvalambor Istanbul Global Consulting degan Telegram kanali haqida menga AQShlik taniqli professor Vera Mironova deb aytgan menga xabar bergan shu Telegram kanali haqida, chunki men Vera Mironovaga juda ham ko'p ishlayapman va ayniqsa DAESH yoki IGIL masalasi bo'yicha. Shu Telegram kanaliga qarasam, turli xizmatlar ko'rsatilyapti u yerda. Masalan, nafaqat pasportlar, hamda vodiyskiy udostoverenie, svedstvo o rozhdeniye, svedstvo o zakluchenie braka ham hujjatlar tayyorlab biz sizga jo'natib yuboramiz deb reklama qilingan. Ozodlik Istanbulda soxta pasportlar yasagan o'zbek tadbirkorining telefon raqamini aniqladi. Bu raqamga 4 kun davomida bir necha bor qo'ng'iroq qildik. Biroq har safar raqam o'chirilgan degan ma'lumotni eshitdik. Guardian surishtiruvidan ma'lum bo'lishicha, soxta pasport xaridorlari orasida eng ommalashgan yo'nalish bu Yevropa ittifoqi mamlakatlari. Shuningdek, Nigeriya, Ukraina va Afg'onistondir. Bundan tashqari, kamida 2 holatda mijozlar soxta Rossiya pasportlari yordamida Istanbuldan Meksikaga yetib olishgan, u yerdan esa noqonuniy ravishda AQSh chegarasidan o'tishga muvaffaq bo'lishgani qayd etilgan. Fransiyadagi soxta pasportlar bilan bog'liq holatni o'rgangan jurnalist Ozodlik bilan suhbatda Istanbulda qalbaki pasport olib Parijga yetib olgan Afg'onistonlik opa-uka hikoyasini so'zlab berdi. 2 yil avval afg'on ayoli Afg'onistondan Istanbulga o'tib, u yerda soxta pasport olib, keyin Fransiyaga yetib kelgan. 2 oy avval ayolning ukasi Eron orqali Turkiyaga o'tib, u yerdan xuddi opasi singari qalbaki pasport yordamida Fransiyaga kelgan. Opa-uka o'zlarining soxta pasportlarini Fransiyaga yetib kelgach, yirtib tashlab yo'q qilishgan va qochqinlik maqomi olish uchun murojaat qilishgan.
Fransiyadagi jurnalist tilga olgan holatdagi soxta pasportlar ham Istanbuldagi o'zbek pasport frush tomonidan tayyorlanganmi yoki yo'qligi ozodlikka ma'lum emas. Guardian soxta pasportlar savdosi ommalashayotgani uchun o'tmishda og'ir jinoyatlarga qo'l urgan xavfli ekstremistlar butun dunyo bo'ylab xavfsizlik xizmatlari ko'zini shamg'alat qilayotgan bo'lishi mumkinligidan xavotir bildirdi. Shu soxta pasportlarga talab juda ham katta. Chunki Suriyada hali ham Markaziy Osiyodan chiqqan deish odamlar hali ko'p va ular Suriyada turishga, qolishga xohlamaydilar. Ko'plari shuning uchun Turkiyaga kelganda shu pasportlarni, soxta pasportlardan foydalanib, ular Yevropaga yoki ham AQShga borishga iloji, ularning iloji bo'ladi. G'arb davlatlari xavfsizlik xizmatlari 2015-yilda IŞİD Suriya va Iroq pasportlarini tayyorlash uchun mo'ljallangan bo'sh pasport kitobchalari va printerlar kabi muhim jihozlarni qo'lga kiritgani haqida ogohlantirgan edi. Keyinchalik ekstremistik guruh soxta pasportlarni hozirlab, qochqin inqirozi davomida Yevropaga o'z a'zolarini yuborgan. Islomiy davlat bir necha hujumni, jumladan 2015-yil noyabrida Parijdagi Bataclan teatriga qilingan hujumni va 2017-yilda Manchester arenasidagi portlash uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan. Ozodlik Britan nashri surishtiruv e'lon qilingach, Telegramdagi Istanbul Global Consulting kanali o'chirilganini aniqladi. 2-fevral kuni xuddi shu nom bilan yangi kanal ochilib, ushbu kanalda ham hujjat tayyorlash xizmatlari bo'yicha e'lonlar joylashtirilgan. Yangi kanalning eskisiga aloqasi bor yo'qligi ozodlikka hozircha ma'lum emas. Yangi kanalda bog'lanish uchun Rossiya telefon raqami berilgan bo'lib, 2 kun davomida ular bilan bog'lanish imkoniga ega bo'lmadik. Pasport furushlari odatda pasport qaysi mamlakatniki bo'lsa, o'sha davlatda chop etishadi va uni mijoz kutayotgan mamlakatga olib borishadi. Bundan maqsad pasportga rasmiy muhrlarni bostirishdir. Ham O'zbekistonda, ham Tojikistonda, Qirg'izistonda, Qozog'istonda va Rossiyada shu Istanbul Global Consultingning o'z odamlari bor va ular shu pasportlarni, ya'ni yaxshi sifatli haqiqiy pasportlarni ularga jo'natishadi va keyin shu pasportlar bilan ishlash shunchaki qiyin emas, chunki turli bir oborudovaniyalar bor. Shu narsa menga nimadan darak beryapti? Korrupsiya. Chunki nafaqat korrupsiya va kontrol yo'qligi haqida menga darak beryapti, chunki pasportlar bu juda ham bir muhim narsa. Agar shu haqiqiy pasportlar shu kriminal nimalarga kriminal odamlarning qo'liga tushsa, tabiiy ular shu nimadan foydalanib, albatta o'ziga foyda qilishadi. Ya'ni shu pasportlarni va nafaqat shu pasportlarni, balki boshqa bir hujjatlarni ham soxtalashtirib sotishadi. O'zbekiston ichkarisida ham soxta pasport bilan bog'liq holatlar bir necha bor aniqlangan. Jumladan, joriy yilning 15-yanvarida Andijonda IIB xodimi qalbaki pasportlar tayyorlagani uchun 10 yil muddatga qamaldi. Mahkamada IIB inspektori 2017-yil avgustidan 2021-yil fevraligacha bo'lgan davrda O'zbekistonga kirishi taqiqlangan fuqarolarga qalbaki pasportlar tayyorlab bergani aniqlangan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Suriyaga ketgan o'zbekistonliklarning aksari ham qalbaki pasportlar bilan mamlakatdan chiqib ketgan. Ularning ayrimlari qalbaki pasportni Qirg'izistonda olgani ham aniqlangan. Jumladan, Jizzoxlik Karimjon Qodirov Qirg'izistonda olingan soxta pasport yordamida Suriyaga ketayotgan payti Gruziyada qo'lga olinib, O'zbekistonga ekstraditsiya qilingan. Qirg'izistonning pasportidagi o'sholarning qatorida chiqib qolyapti. Буга мен айтат элем, биринчиден мамлекеттик каттоо кызматы мурда ошонун тегерегинде бир топ сөздөр болуп, иликтөөлөр болуп. Ушулар катарында Кыргызстан паспортлору хам учурап турупту.
Bu masalada davlat ro'yxatga olish xizmati atrofida bir qancha so'zlar bo'lgan. Tegishli odamlarga qarshi choralar ham ko'rilgan. Hozir texnologiya rivojlangan davr. Shu sababli Qirg'iziston pasportini davlat idoralaridan boshqa yerlarda ham tayyorlatib olgan holatlar bor. Bunday hollarda texnologiya bilan kurashish qiyin ekan. Menimcha, bunday vaziyatda biz o'zimizga xushyor bo'lishimiz, mahkam bo'lishimiz kerak. Faqat mamlakat emas, jamoatchilik ham. O'sha yo'l bergan odamlarni qattiq jazolash kerak. Bu ham bo'lib ele yurgan narsa. Biroq oyog'i tiyilmay atpaydi. Men aytatilim, bu yerda mamlakat tin sirtqari, o'shol qo'mchilik, but bardi qattiq birgalikda kurashish kerak. Ansiz bu to'xtamaydi. So'nggi yillarda Yevropa chegara xizmatlari soxta pasportlarni aniqlashga ko'proq e'tibor qarata boshladi. Ammo kuchaytirilgan nazoratga javoban soxta hujjat sotuvchilar ham o'z ishini yanada takomillashtirdi. Istanbuldagi O'zbek pasport furush o'zi tayyorlagan pasportlar ko'rsatilgan bir nechta videoni Guardian jurnalistlari bilan bo'lishgan. Videolarda yap-yangi Fransiya, Belgiya, Bulgariya va Rossiya pasportlarini ko'rish mumkin. Ular haqiqiy pasportlarga juda o'xshash bo'lib, xavfsizlik belgilari va gologrammalarga ega. Hujjat sotuvchilar qalbaki pasport uchun biometrik chipni yasash qariyb imkonsiz ekanini, lekin ko'plab chegara o'tish joylarida pasportni tekshirayotgan amaldorlar ishlamayotgan chipga e'tibor bermasligini aytishgan. Pasportlarda ham Turkiyaga kirish pechati bor, ya'ni migratsion pechati bor. Va qaysi kun Turkiyaga kelgan pechati bor. Bu demak, shuni anglatadiki, shu odamlarning, shu kriminal guruhining, Istanbul Global Consulting degan kriminal guruhining Turkiyaning migratsion xizmatida ichida, balkim aeroportda ham o'z odamlari bor. Shu odamlar shu pasportlarga pechat qo'yishyaptilar. Demak, bu bilasizmi, pasport soxta pasport qilish xizmatida nafaqat 1-2-3 kishi qatnaydi. Bu demak, bir guruh masalan 10 ta odam bo'lishi mumkin. Kamida. Shuning uchun har turli narsalarni puxta o'ylab, ular sifatli soxta pasportlarni berishadi, sotishadi va o'ziga foyda olishyaptilar. Istanbuldagi o'zbek pasport furush bir odamning butunlay g'oyib bo'lishiga ko'maklashish uchun $500 evaziga Turkiyadan o'lim haqidagi guvohnomani olib, uni tegishli konsullikka yubora olishini aytgan. O'zbek pasport furush yasab berayotgan hujjatlar narxi har xil. Yevropaga borish uchun eng arzon hujjatlar Rossiya, Qirg'iziston va Qozog'iston pasportlari bo'lib, ularning narxi taxminan $5000 tashkil qiladi. Shengen vizasi qo'shilsa, bunday pasportni $6000 olish mumkin. Ukraina va Moldova pasportlari ham bozori chaqqon bo'lib, ular Yevropa ittifoqiga vizasiz sayohat qilish imkonini beradi. Tabiiyki, bunday pasportlar narxi nisbatan qimmatroq. Eng qimmat variant Yevropa ittifoqiga a'zo mamlakat pasporti bo'lib, bunday hujjat narxi $8000 tashkil qiladi. Hozircha Turk politsiyasi britaniyalik jurnalistlar olib borgan surishtiruv yuzasidan ozodlik so'roviga javob bergani yo'q. Turk matbuotida ham biron rasmiy tekshiruv boshlangani haqida xabar yoki O'zbekiston vatandoshining shaxsi va uning soxta pasport biznesiga doir biron qo'shimcha tafsilot e'lon qilinmadi. Agar sizda bu borada ma'lumotlar bo'lsa, ozodlikka albatta bog'laning. Omon bo'ling.